bir yomonlarga hayronaman bunday ajib zamonlarga boshim olib keta qaysi tomonlarga bir kam to'lmagan dunyo hayronaman yorni xiyonatlaridan qora qalbim do'stni jinoyatlaridan aqlim lol bu turfa sinoatlaridan bir kam to'lmagan dunyo telma dunyo beyo dunyo tor dunyo kimga düşman kimga do'st yor dunyo yana qanday sinovlaring bor dunyo bir kam to'lmagan dunyo telma dunyo beyo dunyo tor dunyo kimga düşman kimga do'st yor dunyo Uçmaqlikke koymaydı ya Duyup bakma uçmaqlikke koymaydı ya Armanlarım yürek bağrım tırmaydı ya Ben kamut olma gel dünya Gelme dünya beya dünya tar dünya Kimge düşme kimge dostu yar dünya Yana kandayı sınavların var dünya Ben kamut olma gel dünya İmza! Tosta! Hamiteki! Kımırlama! Kımırlama otam! Kımırlama dedi! Kıvarın düşür! Kızın güyomun burada! İntizor! Kızla gittiyle ne bak geldiyle! İntizor! Kızlar intizor ne yapacak gittiyle! Burada gittin! Kızlar gittiyle! Bunlarını koyu! Burada gittin! Aman kanmayın! Beni aparıp durun! Eğer bunlar gibi birine saksın, ben seni öldüremem. Kımırlama joyinda. Joyinda kalıp, pıçağını çöğür. Dada. İntizar tezrak çıkıyor. Dada kızla. Ben burada uzun gelmişim. Dada. Yakınlaşma. Yakınlaşma. Ana, onların gibi birine sak görçü. Seni öldüremem! Hamiteki ya! Hozirda dam operatsiya qilishadi. Sen xavotir olma. Ukalaring yaxshimi? Yaxshi. Eshitib juda qo'rqib ketdim. Akbarjonni tobi yo'qroq. Unga dori berdim. Yoningga bora olmaganimdan afsusdaman. Yo'q, kema. Qizlar shu yerda. Dadamdan operatsiya qilishsa, xudo xohlasa sog'ayib ketadilar. Hech narsa bo'lmagandek bo'ladi. Hammalar sog'ayib ketdilar.
Mayli Asal, telefonni o'chiryapman. Yaxshi. Yangilik bo'lsa. Xo'p. Ke, o'tir. Bo'ldi intizor. Siqilavermagin. Xudo xohlasa operatsiya yaxshi o'tadi. Dadang tuzalib ketadilar. Nega aynan bizni boshimizga shunday savdolar yog'ilaveradi? Otamni endi topdim deganda. Ularni yo'qotish xohlamayman. Intizor. Nega unday deysan? Hali dadang ko'rmaganday bo'lib ketadilar. Ularni yaxshi tajribali doktorlar operatsiya qilishyapti. Tuzalib ketadilar, siqilaverma. Shahboz to'g'ri gapiryapti. Bu kunlarni hali ko'rmaganday bo'lib ketasan. Siqilmagin. Aytganing kesin. Ha, keldingmi? Xola, nima tayyorladingiz? Qordim juda ham ochib ketdi. Kutib tur. Hozir tayyorlayapman, sabr qil. Nima o'zi bu? Nima qilyapsiz? Guruch qaynatyapman, Zuhra. Uf. Ma yemayman. Go'shtsiz, tamsiz ovqatlaringiz juda ham jonimga tegdi. Tez orada bu uyda ochlikdan o'lish mumkin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Doktor, dadam yaxshimi-la? Hammasi yaxshi. Dadangiz tez orada tuzalib ketadi. Ularni yonida biroz qolsak bo'ladimi? Bo'ladi. Faqat ko'p qolib ketmang, xo'p? Xo'p. Rahmat. Xo'p. Dada. Dada, yaxshi mısınız? Meni kechiring. Agar sizga biror kor hol bo'lganda, men chidolmasdim. Eshityapsizmi? Thank you.
Dilbar xola? Ha, intizor. Men dadamga xat yozmoqchiydim. Ha, yozaqo. Ne yozishni bilmayman-ku. Voy ism qursin. Hal maktabda o'qimaysan-ku, ha? Ke yoz beraman. Sen aytib tur, men yoz beraman, ha? Xo'p. Ayta qol. Dadajon, men siz bilan oyimni Rossiyam sog'indim. Har kuni sizni kutaman. Iltimos olib keting. Pullari rosa yig'layman. Sizni intizorlik bilan kutyapman. Qizingizni yaxshi ko'rsangiz keling. Mana bu yerga imzo qo'yishing kerak. Men imzo qo'yishni bilmayman-ku. Unda xohlagan rasmingni chizib ber. Mana bu yerga chiroyli qilib chizasan. Ha. Endi bu yerga dadang nima sirini yoz. Meni dadam qamoldali. Unda xatini dadang chiqqanlardan keyin ularga albatta yetkazamiz, xo'pmi qizim? Rahmat qizim. Sizni yaxshi ko'raman dada. Dada. Ko'zlarini ochdilar. Dada, qoch. Dada. Dadasi. Yaxshimisiz? Nega bunaqa qo'rqitasiz bizni? Nega o'ylamasdan ish qilasiz? Qahramonligingizni qarang. Hech bo'lmasa, tug'ilajak farzandingizni o'ylasangiz bo'lardi. Men rosa qo'rqib ketdim. Mayli. Hammasi o'tib ketdi. Mayli Zahra opa. Hozir bularni gapiradigan payt emas. Ko'rib turibsiz. Dadamim mazalari yo'q. Dadajon, men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Tezroq tuzalib keting. Eshityapsizmi? Shahboz, nima bo'ldi o'zi? Balki aytarsan-a? Hammasi meni deb bo'ldi. Intizorda dadasini hayoti meni deb xafosida qoldi. Hammasiga sen aybdorsan, tushundingmi? Sutxo'rlardan nega pul olding? Uni foizi ko'payib ketishini bilmadingmi? Seni deb nima intizor qiynalish kerakmi? Agar unga biror narsa bo'ladigan bo'lsa, men seni o'z qo'llarim bilan o'ldiraman. Agar intizorga bir narsa bo'lganda, men seni sog' qo'ymasdim. Ahmoq, bilib turib dugonamni o'tga tashlading. Sevar, intizor kelyapti. Intizorga nimadir bo'ladi deb qo'rqib ketdim, Bahor. Hozir u hech narsani bilmasligi kerak. Intizor, nima bo'ldi, tinchlikmi? Dada, mancha yaxshilar. O'zlariga kelib qoldilar. Voy, juda ham xursandman. Yaxshi bo'pti. Ahvollari ancha yaxshi. Tuzalib ketdilar. Intizor, meni kechir. Hammasi meni deb bo'ldi. Chiqsi yo'q. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ko'p o'ylanaverma. Intizor, agar ular yana qaytib kelsa, nima qilamiz? Uyni kattaligini qara. Abbosjon, keling uka. Ha, opa. 3 oydan beri olgan pulingizni hali foizini to'lamadingiz. Kelishuvni buzyapsiz. Bunaqada uydan chiqarib yuboraman. Voy, kejon. Yaqinda men ishlayotgan kafe yopilib qoldi. Hozir boshqa ish izlayapman. Tez orada pullaringizni qaytaraman, ukajon. Kutishdan charchadim, opa. Yo hozir to'lang, yo chiqib keting. Voy, ukajon,
Qayerga boramiz? Jon uka, yana ozgina vaqt bering, iltimos. Men bilmayman. Bugun oxirgi kun. Unaqa demang. Biz qayerga boramiz? Uyda jiyanlarim bor bo'lsa, ko'chada qolamizmi? Menga baribir. Uy meni nomimda. Agar foizini vaqtida to'lamasangiz, chiqib ketasiz. Bugun sizga oxirgi muhlat. Biz hali yana kelamiz. To'xtang. To'xtang, Abbosbek. Jon uka jon, yana ozgina muhlat bering. Ey xudoyim, ey. Endi nima qildim, ha? Charchadim. Dadajon, ahvolingiz yaxshimi? Shukr qizim, men yaxshiman. Dada, biz rasa qo'rqitib yubordingiz. Boshqa bizni unaqa qo'rqitmang. Dadasi, voy bilasizmi? Siz bilan qo'shilib o'lib tirildim. Bu nimasi? Olov yoqib bizni tashlab ketmoqchi bo'ldingizmi? Naqd ko'chada devonalardek qolib ketardik-ku. Nega unday deysiz? Uyingiz bor-ku. Ana, ko'rdingizmi? Shu yerda ham uy haqida gapirib, menga piching qilyapti. Uyga kirib olmoqchi. Tushunmadim. Nega bu haqida gapiryapsiz? Men uyga kiraman deganim yo'q. Ey, jim bo'l. Gapirmasang ham shunga piching qilyapsan. Zahro. Nigohlaringdan sezib turibman. Aqlini yo'qotgan jin emasman, har qalay men ham. Zahro. Bo'ldi, yetar. Ko'rmaysizmi? Zahro opa, dadamga tinchlik kerak. Bu gaplaringiz hozir ortiqcha. Balki yetar. Mayli, intizor. Indam, jim. Alo? Alo, men jinoyat qidiruv bo'limidanman. Eshitaman. Sizni ishingiz bo'yicha qo'ng'iroq qilyapman. Bosqinchi yigitlarni qo'lga oldik. Voy. Ularga jinoyat ishi qo'zg'atildi. Yaxshi bo'pti. Ha. O'ylaymizki, ularni qilmishiga yarasha jazolaysiz. Albatta jazo olishadi. Xavotir olma. Xo'p. Rahmat. Salomat bo'ling. Dadasi, sizni yaralagan jinoyatchilar qo'lga olinibdi. Militsiyadan xabar berishdi. Yaxshi. Juda yaxshi ish bo'pti. Ular o'z jazosini olish kerak. Nimadir bo'ladi deb rosa ham qo'rqib ketgandim. Xudoga shukr, hammasi yaxshi bo'ldi. Intizor ham o'zini yo'qotib qo'ydi. Dadasini o'ylab uxlolmay chiqdi. Sen faqat intizorni o'ylaysan, a? Bizni ham o'yla. Sizlarni ham o'ylayman, Aziz. Uni ham o'ylayman, sababi u menga opamdek. Chunki bolaligimizdan birga katta bo'lganmiz. Boshiga shuncha tashvishlar tushdi. Qizlar yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, assalom. Sevara senga qo'ng'iroq qilishdi. Kim? Telefonga chaqiryapti. Tushunmadim. Kim chaqiryapti? Bitta ayol kishi qo'ng'iroq qildi. Telefonga chaqiryapti seni. Qizlar, men hozir. Kim bo'lishi mumkin? Qanaqa ayol ekan? Bilmadim. Eshitmadingizmi? Yo'q. Bo'pti, kiyinib chiqay. Kepka yarashdimi? Bahorib bo'la qol. Xo'p. Thank you.
olinglar. Darsga kech qolamiz. Qayerlarda qoldi bu Karima? Do'kondan non olishga ketganiga yarim soatdan o'tdi. Baxtiyor, men keldim. Senda muhim gapim bor. Ey, undan ko'ra u bu narsa pishirib ke. Qornim rosa och qolib ketdi. Sen meni eshitgin, Asal hayotda ko'p qiynalgan ekan. Eshityapsanmi? To'g'ri, qiynalgan. Onasini yo'qotdi xolos. O'sha qiynalgan Asal. Vaqtida men sevgisxon qilganimda menga rad javobini bergan. Mana endi ikkalamiz ham qiynalib yuribmiz. Nimalar deyapsan? Sen meni eshitsang-chi? Xo'sh gapir. Nima gap? Men singlisi haqida aytmoqchi edim. Boydan beri gapimni eshitmayapsan. To'g'ri. Singlisini kuzatish kerak. Xo'sh. Bu mahallaning odamlari hech narsani epla olmaydi. Tushunyapsanmi? Hammasi quruq gapiradi. Karima, bilasanmi? Biz puxta reja qilishimiz kerak. Meni aqlim bunaqa ishlarga juda yaxshi ishlaydi. Sen buni bilmaysan-da. Nimalar deyapsan? Menga qara. Shirin haqida nima demoqchi eding? Gapir! Gapir. Uning yoniga kimlar keldi? Qani boshidan gapirib ber menga. Xo'sh! Nada yana ozgina yeying. Bo'ldi, yetar. Boshqa narsa olib kelingmi? Nima yegisi kelyapti? Yo, rahmat. Mayli, olib qo'yaman unda. Ahvolingiz yaxshi bo'lib qoldimi? Yaxshi, xudoga shukr. Ko'z tegmasin, dadam yaxshilar. Intizor. Ha. Zahro opang qani? Ularni uyga yubordim. Homilador bo'lsalar, tikka oyoqda tursalar to'liqib qoladilar. Yaxshi qipsan. O'zing tushungansan-da. Vrach kelsa sizni tekshirib qo'yadi. Shahboz, sen ham tuni bilan uxlamading. Uyga bor, dam ol. Yo'q. Shu yerda sizlar bilan qolaman. Shart emas. Borib dam ol. Shahboz, sen uyga bora qol. Biz ota-bola birga qolamiz. Xo'p. Bo'lmasa bu narsa kerak bo'lsa xabar beringlar. Aha. Xo'p, mayli, yaxshi o'tiringlar. Xo'p, yaxshi bo'l. Xo'p. Qizim. Ha, dada. Shahboz juda yaxshi yigit. Ilohim. Baxtli bo'linglar. Rahmat, dada. Alo. Alo, Shahboz. Nimaga qo'ng'iroqlarimga javob bermayapsan? Senga biror nima bo'ldimi deb qo'rqdim. Agar senga biror nima bo'lsa, men nima qilaman, a? Oyi. Agar rostdan ham qo'rqganingizda, menga pullarni berib turgan bo'lardingiz. Siz bo'lsangiz, qo'limdagi pullarni ham tortib oldingiz. Men o'sha intizordan uzoqroq bo'lishingni xohlayman. Bilasan-ku, sendan hech narsamdan yamayman. Hozir yaxshilab eshitib oling. Men intizordan hech qachon voz kechmayman. Bular ajrashsa yana hammasi o'z joyiga tushib ketadi, Shahboz. Meni tushun, o'g'lim. Oyi, men xotinimni yaxshi ko'raman. Iltimos, bu haqda boshqa gapirmang. O'g'lim, meni qiynama. Aytganlarimni qil, Shahboz. Nima qilsangiz ham, bizni zararimizga qilyapsiz. Siz noto'g'ri ish qilyapsiz. Shahboz, to'xta. Onani norozi qilib bo'lmaydi, o'g'lim. Meni hayotimchi, meni qalbimchi. Bo'pti, oyi, mayli. Shahboz, to'xta. Gapimni eshit, o'g'lim. Alo. Voy, buni chiroyliligini. Juda ham.
Senga qanaqa kiyimlar yoqadi? Menga unaqa kiyimlar yoqadi. Mana. Menga shunaqasi yarashadi. Rostdanmi? Aziza bilasanmi? Seni ko'zlaring meni aqldan ozdirsa kerak-ov. Meni ko'zlarim nima bo'pti? Men hech qanaqa muhabbat ifoda qilganim yo'q. Bilmadim, lekin menga shunday tuyulyapti. Yo'q, senga shunaqa tuyulyapti. Balkim. Senga shunaqa mashina yoqadimi? Juda ham yoqadi. Senga ham yoqadimi? Ha. Asal qara. Tohir zuhurligiga o'xshashadi. Menga bunisi yoqdi. Lekin ular faqat do'st. To'g'ri, do'st. Azizaga bunaqa bolalar yoqmaydi-yu. Lekin bilasanmi, anu Sharofmidi, Shahriyormidi, ismi nima edi? Xullas, rosa yomon bola edi. Yo'q. Menimcha Azizani yaxshi ko'rib qolgandan keyin o'zgardi. Kim biladi, balki muhabbat uni o'zgartirgandir. To'g'ri. Umuman olganda qora mashinalar ham unchalik yoqmaydi menga, lekin chida sen o'yinga o'xshab. Menga yoqdi. To'g'ri. Men o'yin shahzoda. Qip-qizil mashina. So'nggi nafaslarda o'zgardilar. Yo'q. Lola bu juda ham ajoyib ayol edilar. Seni juda ham yaxshi ko'rardilar. Lekin sen uni ko'rmayotgan bo'lishing mumkin. Afsus. Meni o'yin meni yaxshi ko'rmadilar. Lekin hali menimcha uni uchratmasam. O'zgarmadilar ham. Balki uchratarsan, Aziza. Bo'lishi mumkin-ku. Menimcha bugun ertalab oyim telefon qildilar. Gaplashdingmi? Sanam, nega darsga kirmading? Qornim ochib qoldi. Bilasan-ku, qornim ochib qolsa ochlikka chidolmayman. Ha, sen asablaring shunga o'rgangan. Oyim ham aytadilar. Shirinlik yema, shirinlik yema. Lekin men shirinliksiz tura olmayman. Ha, bilaman. Oyim aytadilar. Shirinlik ko'p yesang, semirib ketasan. Shuning uchun men yarmini yeyman. Bechara, uval bo'ladigan bo'ldi. Darsga borasanmi? Meni biroz boshim og'riyotgandi. Sen boraver. Xo'p. Qalaysan? Yaxshi. Shunda shirinlikni yemadi-ya. Ahmoq. Voy, yaxshi bo'lsa? Bahora gaplashib olaylik. Asal haqidami? Yo'q, asal haqida emas. Men xolamni qilgan ishlaridan qattiq afsusdaman. Lekin ularni ham tashlab keta olmayman. Hozir uyda moddiy ahvolimiz juda ham og'ir. Hatto Zuhra ham qolgan pirogni yeb qo'ydi boya. Kambag'allik bizni qiyinchiliklarga duchor qildi. Hasan, bunga ko'p siqilmagin. Bahora, men tezroq pul topishim kerak. Ishlashim kerak. Ha, menga qara, sen yaxshi qo'shiq aytasan. Aziza ham yaxshi qo'shiq aytadi. Ikkalalar balkim birga ishlarsizlar. Kafedami yoki bo'lmasa ko'chadami qo'shiq aytarsizlar? Bilmayman. Bunday ish qilib ko'rmaganman. Bu pul topishi yangi usuli. Har holda ishlamay yurgandan ko'ra menimcha yaxshi yo'l. Yur qizlar bilan gaplashamiz. Mayli, ketdik.
Aziza, Hasan, menimcha men sizlar bilan bora olmasam kerak. Singlim o'qishda yolg'iz qolgan. Uni oldiga boraman. Mayli, asal sen xijolat bo'lma. Keyingi safar borasan, xo'pmi? Seni tushunamiz. Hasan, bizni katta sahnalar kutyapti. Lekin pullarni Zuhraga berishga qarshiman. Lekin mayli, o'zing bilasan. Qizlar, sizlar borasizlarmi? Uzur, biz ham bora olmaymiz. Sevara bilan Mehribonlik uyiga borishimiz kerak. Anora Kamolovnani bilasan-u, baqirib urushib ketadigan odati bor. Mayli, o'zingizlar bilasizlar. Keyingi safar boramiz, xo'p? Hayajonlanmayapsizmi? Yo'q, axir men yulduzman-ku. Hammaga salom. Salom. Men keldim. Tushunmadim. Shahriyor ham biz bilan boradimi? Telefoningni oldingmi? Albatta. U bizni videoga oladi. Chunki uning telefoni oxirgi rusumdagi telefon. Ha. Mayli, yaxshi. Yaxshi. Tezroq ketaylik. Ketdik. Ketdik. Bugun guruhimizda Malikaxon qizimizni tug'ilgan kunlari. Shuning uchun Malikaxon qizimizni tabriklab qo'yamizmi? Ha! Qani bo'lmasa boshladik. Tabriklaymiz! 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 Masxara bo'ldi. Salom bolajonlar. Voy Xosiyatxon, kim bularni chaqirdi? Bilmadim. Menimcha bolani tabriklagani kelgan bo'lsa kerak. Ha, mayli. Bolalar bir xursand bo'lar. Mayli. To'rtni chiroyliligini qaranglar. Qani bo'lmasam birgalikda bayram qilamizmi? Ha! Musiqa. Qani qilamiz? To'xtab qolmanglar, raqs ketishinglar. O'ynanglar. To'xtab tur. Bir yakka. Doktor Pamela. Şirin, ne mi geçiyor dolarim bile oynama yapsan? Oynayayım ki ne yaptık yaşadım yok. Ne mi buldu? Asalim, sen hiç hem sıkılmayın. Hala hamması yakışı buladı. Buldu, yıklama Şirin'i. Hala kurasın. Seni geleceğin cüdeyen parlak. Tushunding mi? Ki. Bir oynayayım firma yaptı. Ver o sakam oyunu sakın yanma. Hani doğrusuna kapat. Oldum da bu gelerdi. Anora Kamolovna, assalomu alaykum. Ana xolos. Yaxshimisiz? Tinchlikmi? Namuncha meni dargohimga qadamingiz tezlashib qoldi? Nima bo'ldi yana? Sizda muhim gapim bor. Kechirasiz. Meni esa sizda muhim gapim yo'q. Ishlarim kutib turibdi meni. Shoshilmang. Sizdan bir narsa iltimos qilgandim. Xo'sh, nima bo'ldi? Meni masalan? Kvartira masalasimi? Albatta. Bilasizmi Yulduzxon? Hozir vaqt tuman bo'lmayapti. Uning ustiga kvartiralarning narxi juda qimmat. Men nima ham qila olardim? Qayerdan topib beraman sizga kvartirani? Anora Kamolovna, maslahatli to'y tarqamas. Kelishib olsak bo'ladi. Kechirasiz. Alo? Ha. Yaxshi. Aytdim-ku sizga. Kattagina uy ijaraga beriladi deb.
Ha, ijara masalasi bo'yicha men sizga telefon qilganman. Xo'p. Ertaroq kelsanglar, bafurcha gaplashib olardik. Iloji boricha cho'zmanglar. Xo'p, mayli. Voy, Anora Kamolovna. Ishlaringiz ko'p ekan, vaqtingizni olmay. Meni masalam hal bo'lsa, qo'ng'iroq qilarsiz, a? Bo'pti. Ha, tushunganingiz uchun rahmat. Aytdimki sizga hamma narsani o'zini vaqti soati bor deb. Ayyor tulki. Mendan olgan pullariga kvartira sotib olib, mendan yashirishini qarang. Shoshmay tur. Hali hammasini o'zimga o'zlashtirib olaman. Sen hali yulduz kimligini bilmabsan. Qizlar, mana xudoga shukr hammasi ortda qoldi. Ishqilib, Shohboz oyisi bilan yarashib olsin-da. Ha, aytgancha, Anora Kamolovna ham dadangga salom aytvordilar. Salomat bo'lsinlar. Intizor. Seni dadangni bekorga otishmagan. Bu yaxshilikka xizmat qilyapti. To'g'rimi? To'g'ri. Xudoga shukr. Sutxo'rlar qo'lga olindi. Endi xavfsizmiz. Dadam ham Shohbozni kechirdilar. Yaxshi ish bo'pti. Ha, aytgancha Asal ham salom aytvorgandi. O'zi esa kelolmadi, ukalariga qarab qolgani uchun. Xafa bo'lmaysiz. Mayli, uni ahvolini tushunaman. Muhimi o'ziga tinch bo'lsa bo'ldi. Malikamiz qalay, kayfiyatlari a'lomi? Malikamiz katta maqsadlar bilan o'zini karyerasi tomon qadam tashlamoqda. Qadam tashlamoqda? Buni bilasan-ku. Qara, hamma o'rtoqlaring o'ynashyapti. Bitta sen o'ynamayapsan. Voy, ana Asal keldi. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Asal, yaxshimisiz? Tuzimisiz? Bugun Shirin nimagadir boshqacha. Kayfiyati yo'q. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Shirin bor, o'ynamaysanmi? Bor, o'rtoqlaring o'ynaydi. Voy, nima bo'ldi? Voy, nima bo'ldi? Sekin-sekin, bola, tinchlanamiz, tinchlanamiz. Nima bo'ldi? Menga yordam berib yuboring, Asal. Bolani xonasiga olib kiraylik. Qo'rqmanglar. Qo'rqmanglar, bo'ldi. Bo'ldi, bolalar, qo'rqmanglar. Mana bolalarga qarang. Kelasan, kel. Bo'ldi, bolajonlar. Bo'ldi, bo'ldi. Mayli. Ustoz, nima bo'ldi? Voy, masxaravoz qani? Hammasi tinchlik. Shunchaki texnik nosozlik bo'lib qoldi. Shirin? Ha, yo'q. Shirin qani? Bilmadim. Hozir shu yerda edi. Masxara bosqani. Ketdi masxara. Ketdi masxara. Lanet baxti. Xosiyatxon, bolalarga qarang. Qani, hamma joyga turib olsin. Shirin. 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 İçimde sorulgan ko'p dertli gaplar, yetimlik yog'iga qo'rilgan lablar titraydi, yanog'im yuganda yoshim
Tizangiz bo'lmaydi qo'ymoqqa boshim. Ey otam, ey onam, yo'qdir sirdoshim. Barimni kezadi o'tli malomat. Istadim, izladim tinmay adolat. Lek ammo tinglamas hech kimsa so'zim. Barkami to'lmagan dunyoda o'zim. Ey otam, ey onam, mungliydir ko'zim. Bolalar uyida ming azob tuydim. Men sizni azoblar bilan ham suydim. Esladim, yig'ladim kutgan onimda. Sizlarning qoningiz oqar jonimda. Ey otam, ey onam, yo'qsiz yonimda. Bag'rimni ezadi o'tli malomat. Istadim, izladim tinmay adolat. Lek ammo tinglamas hech kimsa so'zim. Barkami to'lmagan dunyoda o'zim. Ey otam, ey onam, undaydir ko'zim.